Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Men Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari instituti Buxoro filiali texnologiya jarayonlarini avtomatlashtirish va ishlab chiqarish boshqaruv kafedrasi assistenti Sharipov Husayn Shuhratovich bo'laman. Bugungi darsimiz avtomatik tizimlarni loyihalash faniga bag'ishlanadi. Demak, bugungi fanimizning mavzusi avtomatik tizimlarni loyihalash fanining maqsad mazmuni avtomatlashtirish ilmiy texnik taraqqiyot asosiy yo'nalishi sifatida bo'ladi. Demak, bugungi fanimizning asosiy rejalaridan birinchisi avtomatik tizimlarni loyihalash fani xususida umumiy tushunchalar, ikkinchisi loyihalashning asosiy me'yoriy hujjatlari va uchinchisi texnologik jarayonlarni avtomatlashtirishni loyihalash tarkibi bo'ladi. Avtomatlashtirish tizimlarini loyihalash fani xususiy umumiy tushuncha beradigan bo'lsak, loyiha so'zida o'zi ma'lum bo'ladiki, bir qarashda qurilish, ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jaligiga bo'lgan bir martaga tushuniladi. Demak, qurilishda hammamiz bilamizki, agar loyihasi bo'lmasa, agar demak, qurilish qanday ketishi uni oldindan aytib bo'lmaydi. Demak, bu loyiha degan ma'noda boriladigan ishlarni, qilinadigan ishlarni rejalar to'plami yoki biz qiladigan ishlarning qisqacha dasturi deb tushunsak bo'ladi. Hozirgi kunda qishloq xo'jaligida ham va avtomatik tizimlarni loyihalashga bo'lgan talab boryapti. Chunki ko'ryapmiz, insoniyat rivojlangan sari, demak, qishloq xo'jaligiga bo'lgan talab ortib boryapti. Demak, avtomatik tizimlarni loyihalash maqsadi va bosqichlariga keladigan bo'lsak, bizda asosiy maqsad optimal yechim topish. Optimal yechim topish deganda har qanday ishni unumli, sifatli va bir marotabada xarajatsiz bitirish degan ma'no tushunadi. Demak, uning bosqichlariga keladigan bo'lsak, demak, birinchisi loyiha topshirig'i, demak, unda qo'yiladigan maqsad qo'yiladi. Ikkinchisi loyiha yechimi, demak, bizlar nima qilishimizni hal qilishimiz kerak. Bir nechta demak, maqsadlardan asosiylarini tanlab, demak, loyiha sinovida, demak, o'sha narsani olganimiz dan keyin loyiha sinovdan o'tkaziladi. Demak, loyihaning asosiy hujjatlari. Biz bilamizki, har qanday qilinadigan ish ketma-ketligi bor. Bu yerda ham loyihaning asosiy hujjatlari sifatida respublika qurilish me'yorlari va alohida smeta me'yoriy hujjatlari degan tushuncha bor. Bu hujjatni respublika hududining maxsus sharoitlari hisobga olingan holda respublika boshqaruv organlari tomonidan tasdiqlanadi. Bu bo'lishi mumkin o'sha joyning relyefiga qarab loyiha hujjatlariga o'zgartirish kiritilishi mumkin. Masalan, oddiy misol keltiramiz. Bizning mintaqa bilan Yaponiya mintaqasini oladigan bo'lsak, agar Yaponiya seismik zona bo'lgani uchun bizga nisbatan ularning loyihasidagi o'zgartirishlar juda ham demak, keskin o'zgarganini sezamiz. Loyiha hujjatlarining tarkibi. Demak, loyiha hujjatlari tarkibi ketishida shifr harfi belgilanishi. Shifr harfi belgilanishi bu hamma tushunadigan belgilar bo'lishi kerak. Bu deganda bir O'zbekiston mintaqasiga tegishli emas, balki boshqa davlatlar ham bu loyihani tushuna olishi kerak. Chunki bu loyihaga keyinchalik talab bo'lishi mumkin. Bu talab bo'lgandan keyin u loyihadan foydalanadigan insonlar bu umumiy shifr belgilaridan tushunib, ulardan foydalanish yo'llarini bilishlari kerak. Demak, bundan keyingi hisob raqamlari, demak, hisob raqamlari deganda har bir beriladigan hujjatning demak, qisqacha raqamlarda beriladigan nomlari, tasdiqlangan tashkilotlarning qisqacha nomi. Demak, biz chiqaradigan loyihaning biz qiladigan loyiha korxonaning nomi bo'lishi kerak. Bundan tashqari, amalda ishlab chiqarish korxonalari texnik me'yoriy standartlardan ham foydalanadi. Chunki hamma korxonaning standartlari har xil bo'lishi mumkin. Biz ishlab chiqaradigan mahsulotimiz yoki biz quradigan seximiz o'sha joyga mos kelgan bo'lishi kerak. Demak, texnologik jarayonni avtomatlashtirish loyiha tarkibi. Demak, bu asosan ikkita me'yoriy hujjatdan iborat bo'ladi. Birinchisi sanoat ko'rinishi uchun ishlab chiqarilgan loyiha va smetalar qo'llanilmasi. Bu SN202, demak, TR801 standarti hisoblanadi. Bu nafaqat dunyoda ko'p qo'llanadi, lekin bu SNG davlatlarida juda ham mashhur va bu narsani ko'p SNG davlatlari bu standartdan foydalanadi. Chunki bir nechta davlatlar bitta standartdan foydalangandan keyin bu narsani tarqatish, bu narsani tatbiq etish juda ham qulay bo'ladi. Demak, ikkinchisi avtomatlashtirilgan ishlab chiqarish jarayonlarini loyihalash bo'yicha ASCO uskunalarini ishlab chiqarish uchun keladigan
kerak bo'ladigan standart VSN 281 TR 71 kodu bilan keladi. Bu narsa ham ishlab chiqarish uchun kerak bo'ladi. Mana shu ikkita demak standartni bo'sh chiltidan ko'rinish keltirilgan. Demak bu o'sha birinchisi 282-81 instruksiyasi bo'sh chiltidan, bu ikkinchisi esa o'sha hozir aytganimiz VSN dagi chiltidan demak namuna keltirilgan. Bu namunalardan hozirga qadar mana e'tibor qilsalaringiz sanalari 1981-yilda demak qabul qilingan standart hozirga qadar bu narsadan hamma davlat ko'pincha SNG davlatlari foydalanadi. Chunki bu to'xtamga demak ishlab chiqaruvchi korxonalar, o'sha ishlab chiqaruvchi korxonalarning demak olimlari kelib demak shu narsaga to'xtagan. Demak umum soha uslubiy materiallar. Bu ham xuddi shunday bitta uslubiy materiallardan foydalanish uchun kerak bo'lgan standart hisoblanadi. Bu standart ham ko'pchilik korxonalar uchun kerak bo'ladi. Buning asosiy mazmuniga to'xtaladigan bo'lsak, sohadagi texnologik jarayonlarni avtomatlashtirgan boshqaruv tizimlarini ishlab chiqarish bo'yicha umumiy uslubiy materiallardan foydalanadi. Aynan avtomatlashtirish uchun kerak bo'ladigan, demak, bu standart hisoblanadi. Texnik loyiha, smeta hujjatlari, grafik va matn ma'lumotlaridan tashkil topadi. Demak, grafik qismida grafik qism sxemalari, chizmalar, grafiklar bo'ladi. Bu demak, qilinadigan ishlarni chizmalari, sxemalari, uni funksional, uni strukturaviy demak chizmalari bo'ladi. Ikkinchisida matn qismiga esa tushuntirish xati, maxsus loyiha hujjatlari kiritiladi. Hozir tushuntirish xati deganda, endi bu yerda har qanday loyiha ishi boshlanganda loyihani olib boriladigan bir nechta hujjatlar to'plami mavjud. Demak, obyektda loyihalash bosqichlari. Bu yerda birinchi navbatda loyiha ishlab chiqiladi. Birinchisi loyiha ishlab chiqiladi, ikkinchisi so'ngra ishchi hujjatlar ishlatiladi. Demak, loyihani ishlab chiqqandan keyin hozir ko'rgan standartlarimizdan foydalanib, demak, o'sha loyiha nima deydi, rivojlantiriladi. Biz bilamizki, korxonalar bo'lishi mumkin, ishlab chiqarish mumkin, korxonalar bo'lishi mumkin, xizmat ko'rsatish mumkin. Bu yerda ishlab chiqarishdagi loyihalash birinchisiga kiradi. Loyihalash uchun asos, demak, maqsad bo'ladi bizga o'sha ishlab chiqariladigan mahsulot. Avtomatlashtirish tizimini loyihalash o'z ichiga oladi. Olgan ishlab chiqarish sexi, agregat, qurilma, maxsus sharoit ko'rsatilgan holda bo'lishi kerak bu narsa. Demak, o'sha qurilma, o'sha sex yoki o'sha mahsulot haqida demak qisqacha ma'lumot keltirilgan bo'lishi kerak. Obyektdagi mahsulotning tovar qiymatida ko'rsatilgan holda demak keltirilgan smeta hujjati bo'lishi kerak. Demak, o'sha mahsulot qancha miqdorda chiqadi? Qancha pul sarflasak qanaqa miqdorda chiqishi haqida ham smeta hujjatlarida ma'lumot keltirilgan bo'lishi kerak. Eslatib o'tamiz, hozirgi avtomatik tizimlarda loyihalash deyamiz, faqat qurilish, faqat ishlab chiqarish jarayoni uchun emas, bu umumiy texnologik jarayon ketadigan joyda avtomatlashtirish tizimlarini loyihalash yoki avtomatik tizimlarini loyihalash tushunchasiga ega bo'lishimiz kerak. Demak, hozir aytdik, loyiha bosqichida loyiha vositalari ishlab chiqish tartiblari, demak, kapital xarajatlarini avtomatlashtirgan hujjat va ilmiy texnik tartibda konstruktorlik va loyiha ishlari ketadigan rejalarni kiritishimiz kerak. Demak, bunda mablag'lar manbasi ko'rsatiladi. Qayerdan olinadi? Bu mablag' manbasi qayerdan olinadi va qayerga sarflanishi haqida ko'rsatilish kerak. Chunki har qanday ishni olib borishda unga mablag', unga demak, nima deydi, sponsor degan tushuncha bor. O'sha narsa bo'lmasa agar ish davom etmaydi. Demak, loyiha ishlab chiqarishda maxsus ishtirokchi tashkilotlar ham bor. Bulardan avtomatlashtirish. Bu demak korxonani ishlab chiqarish korxonasini faqatgina avtomatik qurilmalari, datchiklar, demak ichlovchi mexanizmlarga javob beradigan tashkilot hisoblanadi. Bular elektr montajiga yoki suv sohasiga aloqasi yo'q. Ular faqat avtomatik priborlarni, avtomatik qurilmalarni o'rnatib, o'shalarga javob beradi. Ikkinchisi, demak, santexnika. Hozir aytdikki, avtomatik yo'nalishiga javob beradigan bo'lsa, santexnika bu o'sha santexnik yo'nalishiki suvni yetkazib berish va suvni chiqarib yuborishga mas'ul tashkilot hisoblanadi.
elektr ta'minoti xuddi shunday bir-biriga bog'liq bo'lmagan holda qurilmalarni elektr ta'minoti bilan demak ta'minlash uchun xizmat qiladi. Suv ta'minoti esa faqatgina ichimlik suvi yoki ishlatiladigan suvlar uchun bo'sh bo'ladi. Demak, boshqa bo'limlar loyihalash qatnashtiriladi. Mana endi bu yerda hozir avtomatik tizimlarni loyihalash haqida qisqacha ma'lumot keltirdik. Bizni keyingi darslarimizda bundan-da ko'proq ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Demak, loyihalash jarayoni, loyihalashni avtomatlashtirish yoki avtomatik tizimlarni loyihalashga bo'lgan talab kundan-kunga ortib bormoqda. Demak, xulosamiz shundan iboratki, har qanday jarayonni ham demak, loyihasiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Albatta, loyiha bo'lgan joyda demak, u ishni davom ettirish mumkin bo'ladi. Demak, biz bugungi foydalangan adabiyotlar ro'yxati berilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.